Агар үйм бол нэ 90 минут кемчилик болып ойнаш бар бир кыйын ар кандай жамоага. Үстүгө үстөк Динамо жамоасы топту жакшы назарат кылады. Ошо үчүн бүгүнкү оюнда көп топсуз аракет кылышка мажбур болдук. Ошонго карамастан жакшы кымайланып hujumlar uyushtirdik. Balki o'sha Oybek yoki Cho'gazining momentlari golga aylantirganimizda hisobni balki g'alabani ushlab qolardik. Afsuski bugun durang bo'ldi, biz 2 ochko yo'qotdik. Bu futbol. Aytishim kerakki, bugun o'yingohimizda muxlislarimiz bizni yaxshi qo'llab-quvvatladi. Ularga ham alohida rahmat. Savol qo'yamiz. Biz xotirjammiz, albatta. Sizlar ham bizlar ham o'sha taklif qilgan o'yinchilardan bundan-da ko'proqni kutdik. Endi hammasi biz kutgan o'yinni bermayapti demaymiz-ku. Ba'zi birlari biz muxlislar kutgan o'yinni bizga yordami kamroq tegyapti. Albatta bu quvonarli holat emas. Buni ustida ko'p ishlayapmiz, yigitlar bilan suhbatlashyapmiz. Kerakli paytda alohida suhbatlashyapmiz yigitlar bilan. O'sha ruhiy vaziyatdan chiqish uchun biz ularga yordam bermoqchimiz. O'ylaymanki, hali oldimizda o'yin ko'p. Hozir asosiy e'tiborimizni bu 4 kundagi keyingi bo'ladigan o'yinga tiklanishga qaratishimiz kerak. Bunga tayyorgarlikni boshladik. Yigitlar bilan bugungi o'yin haqida ham, keyingi o'yin haqida ham gaplashib oldik. O'ylaymanki, o'sha taklif qilingan o'yinchilar bizga yordami tegadi. Sog'. Siz yosh o'yinchilarni kashf qilish bo'yicha juda taniqli mutaxassis biladi O'zbekiston. Mana bugungi kunda zashqada jon muammolar paydo bo'ldi. Mana shu ma'lumotlar foydalanib yoshlardan himoyaga sinab ko'rish vaqti kelmadimikan? Ziyodil aka, o'tkinchi o'yinni o'zi yo'qda. Yoshlarga imkoniyat berish uchun qayerdadir o'sha ko'rikdagi yo nazorat o'yinlariga e'tibor qaratib turishingiz kerak. Bunga asosiy birinchi sabablardan o'sha e'tibor qilmaganimiz, chunki oxirgi yilda o'tgan yili biz liga chempionatiga qatnashganimiz uchun, o'sha yuqori o'rinlarda yurganimiz uchun, oldimizga maqsadni yuqori qo'ygani uchun biz kattaroq o'yinchilarni taklif qildik. O'sha uchun bu oxirgi 2 yilda e'tibor qaratsanglar, biz o'sha yosh siz aytadigan o'yinchilarga kam e'tibor qaratdik. Bu yo'limiz bor edi, endi bundan ozgina bo'lsa ham chekindik, lekin shunga qaramasdan biz o'sha yosh o'yinchilar nazoratida balki kimlardir jalb qilishimiz mumkin. Bunga sabab shu bo'ldi. Endi oldimizdagi maqsadni yuqoriligi, jamoamizga aniq maqsad qo'yilganiga, shuning uchun kattaroq o'yinchilarni taklif qilgan edik. Bir bugungi qizil kartochka ancha ta'sir qildi. Biz e'tibor berdik. O'sha Kojaga personal o'yladimi? Endi hozir endi takrorni ko'rmadim-u, lekin buni albatta kimdir ko'rib chiqadi, buni xulosa qiladi. O'sha vaziyatda biz futbolchilarga keskinroq o'ynashni talab qilamiz-u, lekin qo'pol o'ynashni talab qilmaymiz. Balki o'sha vaziyatda qo'polroq o'ynagandir. Lekin bu biz uchun juda og'ir bo'ldi. Bu o'yinni boshi edi. 5-minut, nechinchi minutda? 11-chi daqiqa. Albatta, undan keyin ham 90-80 6 daqiqa o'ynaymiz. O'sha uchun yigitlarga to'g'ri aytdinglar, alohida rahmat. Ko'p kuch yo'qotdi, shunga qaramasdan borini berib o'ynashdi. Vaziyat yaratishga ham harakat qildik. Ko'proq himoyalandik, lekin qaysidir vaziyatlar bizda ham bo'ldi. Jamoaga
Ну, Samarqand jamoasini oldingi o'yinlarni o'rganganimizda bugun bilasizlar 5 ta himoyachi bilan boshladi. Biz buni to'g'risi taxmin qilgan edik, lekin kutmagan edik. Chunki Abramovni futbolni bilasizlar, bu ochiq futbol, hujumkor futboldi. O'sha uchun ba'zi bir endi muhokama qilmayman, Dinamo nima sababdan bu holatdagiligini, lekin ba'zida ko'p tavakkalchilikka borsangiz, o'sha qarshi hujumlarda himoyani unutib qo'yishingiz mumkin. Balki shu narsa ta'sir qilayotgandir. Chunki Abramovni hammamiz yaxshi bilamiz, hujumkor, ochiq futbol taklif qiladi. Lekin bir narsani ta'kidlash kerak, Samarqand jamoasi ko'p o'yinlarda oxirgi daqiqalargacha kurashuvchan jamoaligini ko'rsatdi. Bilgan bo'lsa Paxtakor jamoasi bilan, undan oldingi Bunyodkor jamoasi bilan menimcha o'sha oxirigacha kurashib, durrang bo'lsa ham durrangiga erishib kelyapti. Surxon bilan menimcha yana qaysidir jamoa bilan shu oxirgi daqiqalargacha kurashib, shuni alohida ta'kidlashimiz kerak. Bu jamoa yomon emas, Dinamo jamoasi ko'rib turibsizlar, tarkibi ancha yaxshi. Katta futbol o'ynagan o'yinchilar, tajribali o'yinchilar. Endi natija menimcha yaxshilanib borar. Namoz oxirgi savol. 63-daqiqada alohida kimgadir urg'u bermagan bo'lardim, lekin Oybek o'sha 5-chi daqiqadami yaxshi vaziyatga ega bo'ldi. Eslaringda bo'lsa. Unda 11 ga 11 o'ynab turgan edi. O'shanda uni qarorini to'g'risi men tushunmadim. Darvozaga unaqa to'p tepilmaydi-da. Juda yaqin masofadan sekin tepdi. Ikkinchi vaziyatda 10 kishi bo'lib qolganimizdan ikkinchi bo'limda o'sha zamina qilishimdan oldin yaxshi vaziyat edi. Bo'sh darvozaga to'pni yo'llamadi. Biz Oybek darajasidagi o'yinchilardan yetakchilikni talab qilamiz. Mana shunaqa o'yinlarda jamoaga aro kirishni, yordam berishni talab qilamiz. Agar bu vaziyatlardan foydalanmagandan keyin albatta uni o'rinda qaysidir futbolchi turibdi. Uni chiqarishga biz o'sha jalb qildik. Menimcha sabab shu bo'ldi. Chunki faqat vaziyatlamasi Oybek bugun nimagadir e'tibori o'sha konsentratsiyasi o'yinga emas, boshqa vaziyatlarda ham qarorlari, o'sha harakatlari menga to'g'risi uncha qoniqmadi bu o'yinda. Ko'p o'yindan nimalar tashvishlantiryapti? Bu albatta bu tashvishning eng kattasi biz hozir markaziy himoyachisiz qolyapmiz. Ikkita himoyachimiz jarohatini davolash bilan avvora bugun qolib, shunga qaramasdan endi ichki zaxiramizdan topishga harakat qilamiz. Kimdir balki pozitsiyasini o'zgartirib harakat qilamiz. Hozir shu vaziyatlardan chiqish uchun akmallik majbur bo'layapmiz orqada o'ynatishga. O'sha uchun ichki imkoniyatlarimizdan foydalanamiz. Albatta bu tashvishli holat. Faqat men uchun emas, muxlislarimiz uchun ham tashvishli holat. Lekin shunga qaramasdan biz maqsadimiz bor, kubokka kurash. Albekka ozgina o'sha jarohatini tiklash uchun vaqt bergan, o'sha vaqt ham o'zi kelib qoldi-yu, lekin ko'ramiz. Agar holat yaxshi bo'lsa, balki imkoniyat beramiz. Rahmat. Rahmat.